Bu mavzudagi ma'lumot internetda atayla murakkab va iloji boricha chalkash qilib keltirilgan. Nimaga deb so'rasangiz, chunki bu butun bina reaksionlari sanoati uchun, nafaqat bina reaksionlari sanoati, balki barcha o'zidan tipa broker yasab olgan kontoralar uchun juda foydali. Hammaga salom internet, sizlar bilan Dado. Haqiqiy bina reaksionlar. Ushbu mavzuni juda diqqat bilan ko'rib chiqing. U psixologik nuqtai nazardan juda muhim va agar siz hozirda haqiqiy bina reaksionlar, ya'ni bozorning mohiyatini tushunsangiz, juda ko'p pul va nerv hujayralarini saqlab qolgan bo'lasiz va dunyodagi hech qanday broker bu mavzuda keyin hech qachon sizni quloqingizga lag'monni solmaydi. Videoni boshidan aytganimdek, bu mavzudagi ma'lumot internetda atalib murakkab va iloji boricha chalkash qilib keltirilgan. Natijada bina reaksionlarga kelganlarning 99% qayerga tushgani haqida hech qanday tasavvurga ega emas. Buni hammasi atalib oldindan plan qilingan. Bu mavzu oldindan aytib, biroz murakkab, atalib emas, soddalashtirishga iloji boricha harakat qildik. Ehtimol u sizni birinchi navbatda ko'nglingizni g'ash qilishi mumkin, ammo haqiqatni bilganingizdan keyin sizni ilhomlantirishiga shubhamiz yo'q. Lekin bizning vazifamiz bitta. Sizda bina reaksionlar to'g'risida juda aniq va sog'lom tushuncha yaratish. Shunday qilib, birinchi vazifa aslida bu nima ekanligini aniqlash. E'tibor bering, bizning ma'lumotlar reklama va brokerlik saytlarida tasvirlangandek emas. Hamma narsa oddiy. Dunyoda faqat ikki turdagi bina reaksionlar mavjud. Birinchisi birja opsionlari, ikkinchisi betting opsionlari. Internetdagi opsionlar bu betting opsionlar. Buni hozirroq tushunishingiz kerak. Oddiy binari kompaniyadan ro'yxatda o'tganingizdan so'ng, sotib olish tugmachasini bosganingizda siz hech kimdan hech narsa sotib olmaysiz. Bu birja bitimi emas, bu savdo emas. Bu shunchaki otgan pul tikish yoki futbol uchrashuvi natijalariga pul tikishga o'xshab, narxlar darajasiga garov qo'yasiz. Bu butun sanoatni tushunish uchun oltin kalit. Demak, keling, ikkita mutlaqo kosmik jihatdan turli xil dunyo, birja binari opsionlari va bukmekerlik binari opsionlarini taqqoslaylik. Birja binari opsionlari. Haqiqiy binari opsionlarni qayerda topishimiz mumkin? Albatta, tartibga solingan birjalarda. Oldindan bitta yomon xabar. Ikkita binari opsionlari birjasi AQShda joylashgan. Shu bilan birga, siz bilan men yashayotgan davlatlar treyderlarini, ayniqsa Rossiya Federatsiyasidan treyderlarni u yerga qabul qilishmaydi. Sabab, moliyaviy va huquqiy qiyinchiliklar tufayli kirish va savdo qilish imkoni mavjud emas. Ana agar endi biron-bir broker ofisi menejeri savdo va investitsiya haqida quloqlarini ochishni boshlasa, bemalol ustidan kulib tashlasangiz bo'ladi. CBOE binari opsionlari. Chicagodagi opsion birjasini oling. U CBOE, ya'ni Chicago Board Options Exchange. 170 yoshda. AQShning eng qadimgi birjalaridan biri. U yerda faqat binari opsionlarni sotib olishingiz mumkin. SPX indeksi, S&P 500, VIX indeksi, CBOE Volatility indeksi. Tikerlar: Trader bu opsionlarda topishi mumkin bo'lgan grafikdagi harflar. BSZ, BVZ. Qoya sayyoramizning yetakchi birjalaridan birida siz faqat ikkita binari opsionlarini sotib olishingiz mumkin. Bu yerda siz odatdagi binari opsionlari brokeri platformasida ko'rishga odatlangan har qanday valyuta juftliklari yoki qimmatli qog'ozlar opsionlarini sotib olish uchun yuzlab variantlar yo'q va bo'lmaydi. Ayniqsa to'lovlarning foizini ko'rmaysiz. Va CBOE'da faqat call binari opsionlari mavjud. Uni sotish uchun maxsus sintetik opsion konstruksiya ishlatiladi. Shuning uchun bu oson emas. Nadex binari opsionlari. CBOE turli xil opsionlari mavjud bo'lgan eng qadimgi jahon birjasi bo'lsa-da, faqat binari opsionlar savdosi bilan shug'ullanadigan yagona ixtisoslashgan AQSh birjasi mavjud. U Nadex deb ataladi. U yerda siz to'lovlarning foizini topa olmaysiz va birja interfeysi juda o'ziga xos ko'rinadi. Bu haqiqiy binari opsionlari savdosining bir misoli. Kantor binari opsionlari. Nadexdan tashqari 2015-yilda paydo bo'lgan yana bitta maxsus binari opsionlari birjasi mavjud edi. U Kantor Exchange deb nomlangan, lekin u uzoq vaqtga cho'zilmadi. Bu binari opsionlarining haqiqiy savdosining bir misoli. Binari opsionlari sotib olish yoki sotish oynasi kantorda shunday ko'rinadi. Iltimos, diqqat qiling. Har doim bir qator shartnomalar mavjud. Agar opsionni hech kim sotmasa, uni sotib olishning iloji ham yo'q. Esda tutingki, haqiqiy binari opsionlar faqat birjalarda sotiladi. Bu birjalar CME, CBOE, IGNADEX. Birja binari opsionlari xususiyatlari. Birja binari opsionlari imkoniyatlari birjadan tashqari opsionlardan tubdan farq qiladi. Birjada daromadning aniq foizi yo'q. Haqiqiy opsionni sotib olish uchun kimdir uni sotishi kerak. Shuning uchun hech qanday sotuvchi bo'lmasa, uni sotib ola olmaysiz. Misolsiz, CBOE birjasida BVZ binari opsionlarini sotib olmoqchisiz. Buni qanday qilishni bilasizmi? Qanday qilib u yerda masalan hisob ochishingiz mumkin? Axir bu haqiqiy Amerika birjasi. Uning binosi Chicagoda joylashgan. CBOEga real kirish imkonini beradigan Amerika brokerida hisob ochish uchun nafaqat ingliz tili va yetarli dollar hisobi, balki jiddiy savdo ko'nikmalari kerak bo'ladi. Birja binari opsionlari biz biladigan bukmeker opsionlariga qaraganda ancha murakkab. Bu yerda savdo qilishning yagona usuli bu CBOEga kirish imkonini beruvchi AQSh brokerida ingliz tilidagi hisobni rasmiy ro'yxatdan o'tkazishingiz kerak. Undan tashqari majburiy ravishda soliq to'lashingiz kerak. Advantage Futures CBOEga kirish imkonini beruvchi AQSh brokerlarining misoli. Umuman olganda dunyoning ko'pchilik fuqarolari uchun AQSh birjalari bir tush bo'lib qoladi. Ha, bir nechta profi treyderlargina Nadex, CME yoki CBOE bilan qanday ishlashni bilishadi, lekin ular profi. Ular juda sanoqli. Bundan tashqari ko'plab AQSh brokerlari boshqa davlat fuqarolari uchun hisob ochishmaydi.
qilmaydi. Natijada ko'plab firibgar bukmeker ofislari buni o'z foydalariga ishlatishadi va yana uyalmasdan ular bitimlarni xuddi AQSh birjalariga olib chiqishlarini da'vo qilishadi. Bunaqa masxarabaz bukmekerlarning menejerlari minglab mijozlarni aldashgan va yana yetmaganiga ularni go'yo biron bir narsa bilan savdo qilishlariga ishontirishgan. Aslida ular faqatgina kotirovka o'yinini taqdim etadilar. Xo'sh, ma'lum bo'lganidek, haqiqiy birja binariy opsionlari hech qachon mashhur bo'lmagan. O'rtacha amerikalik trader o'z hayotida hech qachon binariy opsionlar haqida eshitmagan. U yerda ular haqida faqat mutaxassislar bilishadi. Shuning uchun 2008-yildagi inqirozdan so'ng bir nechta aqlli bolalar quyidagi fikrni taklif qilishdi. Aholining moliyaviy bilimi darajasi juda ham past. Oddiy fuqarolar uchun birjaga yo'l mavjud emas. Ular birja nima ekanligini umuman bilishmaydi. U yerga kirish uchun chegaralar juda yuqori. Shuning uchun ular bor yo'g'i birja aktivlari kotirovkalarini o'z platformalariga ko'chirib, ularni harakatiga pul tikish tizimini yo'lga qo'yishdi. Shunday qilib, binariy opsionlar bukmekerlari paydo bo'ldi. Bukmekerlar idoralaridagi binariy opsionlar. Aynan shu binariy opsionlar bilan siz va biz shug'ullanamiz. Internetdagi barcha brokerlar bukmekerlik kompaniyalari bo'lib, rasmiy birjalarga aloqasi yo'q. Bu albatta yomon narsa emas. Bu holatning inkor etib bo'lmaydigan afzalliklari bor. Biz ularni keyinroq muhokama qilamiz. Biroq ularning biznesining mohiyati binariy opsionlar bozorining deyarli barcha vakillari tomonidan jiddiy sukut saqlanadi. Ushbu ma'lumotlarni binariy kompaniyalarining biron bir saytida topa olmaysiz. Bu bolalarning barchasi shunchaki kimningdir zukko g'oyasidan foydalanib, garov tikishni, ya'ni moliyaviy garovni savdo deb yashirishadi. Bu kompaniyalar oddiy aksiyalar kotirovkalarini translyatsiya qiladigan va unga garov qo'yishga imkon beradigan platformani aks ettiradi. Ularning rasmiy birjalar va birja savdolari bilan aloqasi bu faqat haqiqiy kotirovkalarni ko'rsatadigan va ularga garov qo'yishga imkon beradigan betting dasturi. Ammo ular rasmiy yetkazib beruvchilardan haqiqiy brokerlarga beriladigan kotirovkalarni olishadi. Bu binari bukmekerlarning inkor qilib bo'lmaydigan plus tarafidir. Siz hech narsa sotib olmaysiz va sotmaysiz. Garovlaringiz bukmekerga qarshi qo'yiladi xolos. Ammo bularning barchasi haqiqiy ma'lumotlarga asoslanadi. Bu binariy opsions bukmeker kompaniyasini real dunyo bilan bog'laydigan yagona ko'prikdir. Shunday qilib, tushungan bo'lsangiz, binariy opsionlar brokerini yaratish unchalik qiyin emas. Sizga kerak narsalar: narxlarga pul tikish dasturini sotib oling yoki o'zingiz ishlab chiqing. Kotirovkalar yetkazib beruvchini ulang, stavkalarni qabul qiling. Bingo. Aslida albatta o'zingizni brokeringizni yaratish biroz qiyinroq kechadi. Ayniqsa tartibga soluvchi organlar tekshiruvidan o'tish kerak. Bu 2016-yilgacha tartibga solinmagan edi. Shuning uchun ham o'sha paytlar bozorda yuzlab binariy opsion kompaniyalari bo'lgan. Chunki ular so'zma-so'z o'yin sxemasi asosida ishlab chiqarilgan. Ko'plab binariy opsion kompaniyalarining ishlab chiqaruvchilari ilgari iPhone va Android uchun oddiy mobil o'yinlarni yaratish bilan shug'ullanishgan. Birja va bukmeker opsionlarini taqqoslash. Keling, ularning xususiyatlarini qisqacha taqqoslaylik. CBOE, Chicago Options Exchange misolida birjada sotiladigan binariy opsionlar. Faqat o'zlarining veb-saytlarida ko'rsatilgan rasmiy brokerlar bilan ishlash. Faqat ingliz tilida. Dollarlik yirik depozitlar. Variantlar faqat ikki turda. Belgilangan foizlar bo'yicha to'lovlar yo'q. CBOE rasmiy ravishda davlat tomonidan tartibga solinadi. Hisobni faqat AQShdagi bank hisobi raqamiga o'tkazish yo'li bilan to'ldirish. Haqiqiy kontragentlar o'rtasida rasmiy savdo. Bukmeker binariy opsionlari, yuzlab kompaniyalar, o'nlab usullar bilan hisobni to'ldirish. Hamma joyda qulay til tanlash imkoni. Har doim mavjud bo'lgan juda ko'p sonli aktivlar. Sotuvchilar, xaridorlar yo'q. Hujjatlardan faqat pasportni skanerlash kerak. Bitim bo'yicha daromad foizi har doim oldindan ma'lum. Bukmekerlarda siz doim faqat binariy opsionlar ofisining o'ziga qarshi ishlaysiz. Bu albatta darhol sizning o'rtangizda manfaatlar to'qnashuviga olib keladi. Chunki binariy opsion kompaniya faqat va faqat sizning zararingiz evaziga daromad oladi. Biroq 2019-yilda ba'zi binariy opsion idoralari o'zlarining savdo xatarlarini qanday qilib sug'urta qilishni bilib oldilar. Bu esa manfaatlar to'qnashuvini sezilarli darajada kamaytirdi. Ammo bu hali ham mavjud, chunki bu binariy opsion bozori. Ushbu biznesning nojo'ya ta'sirini kamaytirish uchun qo'llaniladigan bir nechta oddiy fokuslar mavjud. Ular haqida keyingi mavzularda to'liqroq to'xtalamiz. Darhaqiqat, tajribali binariy opsion treyderlarining vazifasi ikki taraf manfaatlar to'qnashuviga tushib qolmasligi uchun aqli raso bo'lgan binariy opsion bukmekerlarini topish va u bilan mohirona ishlash. Xayriyatki, ularning soni ko'paymoqda. Brokerlarning ko'ziga yomon ko'rinishni tavsiya qilmasdim. Biz ular bilan to'g'ri ishlashni hali o'rganamiz. Shunda hamma xursand qoladi. Broker ham, biz ham.
Katta binariy sirk. Yangi kelganlarning ulkan qismi asosiy ma'lumotlardan bexabarligi bukmekerlar binariy opsionlarni butun sanoati ertak asosida qurilishiga olib keldi. Eski binariy opsion kompaniyalari o'zlarini xuddi bu haqiqiy moliya bozori, bu haqiqiy sarmoya, ya'ni investitsiya qabul qiladigan kompaniya, bu haqiqiy daromad manbai ekanligini rosa reklama qilishardi. Ular oddiy odam moliya haqida tushunchasi mutlaqo yo'qligidan va hatto o'z mahalliy fond birjasining nomini ayta olmasligidan foydalanib, boshqa bir qator bema'niliklarni ham qo'zg'atdilar. Haqiqiy vanilya opsionlar qayerda sotiladi? Qanday qilib va qayerda sotib olish mumkin? Binariy opsion haqida reklama ko'rgan odamlarning 90% da bu haqida hech qanday tushuncha yo'q va variantlarning mohiyatini bor yo'g'i moliyaviy derivativ sifatida tushuntirishga qodir emas. Odamlarni moliyaviy savodxonligi darajasi 0 dan past. Xafa bo'lish kerak emas, bu bor narsa do'stlar. Bu gap sizga taalluqli emas. Hamma sizga o'xshagan maladesa emas, chunki siz hozir biz bilansiz. Moliyaviy savodxonlik darajasi 0. Shuning uchun ham har xil moliyaviy piramidalar, pseudo investitsiya kompaniyalari va barcha yo'nalishlardagi firibgarlar rivojlanib bormoqda. Chunki odamlar moliya va moliya bilan bog'liq narsalar bilan nafaqat qiziqishni, aksincha ular to'g'ridan-to'g'ri bizning kelajagimiz bilan bog'liqligini tushunishni xohlashmaydi. Shu bilan birga ko'plab binariy opsionlar pul tikish kompaniyalari yaratuvchilari aholini aldash uchun qora monetizatsiya usullaridan foydalanganlar. Ushbu jinnilikning eng yuqori cho'qqisi 2014-yilda minglab odamlar binariy opsionlar uchun kafolatli signallar va boshqa bema'niliklar orqali pullarini yo'qotishgan. Bu hali ham internetda juda ko'p. Biroq bukmekerlar juda ko'p harakat qilishlari shart emas edi. Odamlar o'zlari pulini olib kelishardi. Nima uchun ba'zi bukmekerlar daqiqasiga 80-90% to'laydilar? U bunday pulni qayerdan oladi? Uni taxmin qilish qiyin emas. Bukmekerda faqat boshqa odamlar qoldirgan pul bor. Ko'pchilik betda hamma pulini yo'qotadi. Ozchilik esa uni oladi. Kompaniya bo'lsa o'rtadagi farqdan foyda oladi. 2015-yilda binariy opsion bumining cho'qqisi kuzatildi. O'sha paytga kelib, bozorda 2000 dan ortiq bukmekerlar binariy opsionlari paydo bo'ldi. Biroq 2015-yil qishida bozor soviy boshladi, chunki Apple aksiyalari yoki dollar juftligi bilan 15 daqiqada nima bo'lishini doimiy ravishda to'g'ri topish va tahlil qilish kecha kotirovka so'zini eshitgan yangi treyderlar uchun juda qiyin. Hozir ham internet moliya bozorlari haqida hech qanaqa tasavvurga ega bo'lmagan oddiy fuqarolarga qaratilgan absurd reklama bilan to'lib toshgan. Ba'zi binariy bukmekerlar hanuzgacha moliya bozori bilan bog'liq bo'lgan kulguli sirkda o'ynashni davom ettirmoqdalar. Boshqalar, ayniqsa taniqli kishilar hanuzgacha qora firibgarlar sxemasida ishlashmoqda. Binariy bukmekerlarning eng yaxshi vakillari, binariy opsionlar bozorining eng yaxshi vakillari har doim aniq narsalarni inkor etishning hojati yo'qligini tushunib yetishdi. Ha, ular birja yoki savdo kompaniyalari emas. Ular shunchaki kotirovkalar bo'yicha narxlarni harakatida pul topishni taklif qilishadi. Sport o'yinlariga pul tikish tartibga solingan va 100 yildan beri bor. O'nlab milliard dollar shuni ichida aylanadi. Shunday qilib moliyaviy garovlar asta-sekin tartibga solinadigan sohaga aylanmoqda. Agar qarigan otga pul tikish mutlaqo qonuniy bo'lsa, nega yevro-dollar kotirovkasiga pul tikish qonuniy bo'lmasligi kerak? Aslida har qanday binariy bukmekerlarning vazifasi xuddi Forex kompaniyasi singari narx harakatini diqqatlik bilan tahlil qiladigan treyderlar va xayolparast treyderlar o'rtasida oddiy vositachi bo'lishdir. Binariy bukmekerlarning eng yaxshi vakillarida sizdan depozitni jalb qiladigan menejerlarning ovozini eshitmaysiz. Ular bunga muhtoj emas. Ular uchun bu ishni bozorni o'zi qiladi. Ular qora sxemalar va signallar bilan qo'llarini bulg'ashmaydi. Ular o'zlarining obro'sini qadrlashadi. Binariy bozorning eng yaxshi vakillari bilan ishlashingiz kerak. Ularni qanday topish haqida biz keyingi mavzularda gaplashamiz. Binariy opsionlarda kim pul ishlaydi? Birjadan tashqari binariy opsionlar haqida bilgan narsalarimizni bir eslaylik. Bu birja emas. Bu xaridor va sotuvchilar o'rtasida savdo emas. Ushbu biznes noaniq huquqiy maqomga ega. AQShda barcha pul tikish binariy opsionlar taqiqlangan. Faqat birja opsionlari ruxsat beriladi. Bularning barchasini esda tuting. Har doim har qanday binariy opsionlar kompaniyasi sizga nima taklif qilayotganini aniq bilishingiz kerak. Binariy opsionlar ular orqali boshqalar yutqazgan pullarni olishga imkon beradi. Binariy kompaniyalarning asosiy auditoriyasi bu sodda va ochko'z tomoshabinlar. Qarzga botganlar va kichkina maoshidan charchab, oson ko'p pul ishlash umidida kelganlar. Xo'sh, ularga daqiqasiga 80-90% pul ishlash imkoni berildi. Ular texnik va fundamental tahlillar haqida hech narsa bilishmaydi. Ular telba xayollarga va shirin umidlarga to'la. Bu binariy opsionlar uchun odatiy holat bo'lib, ulardan professionallar va binariy idoralari yaxshi foyda topishadi. Shuning uchun binariy opsionlarni siz va ochko'z treyderlar cho'ntaklari o'rtasida vositachi sifatida ko'rib chiqing. Siz qanchalik tajribali, sovuqqon treyderga aylansangiz, opsionlardan shuncha ko'p pul olasiz. Agar siz narx o'zgarishini qanday tahlil qilishni bilsangiz, pul ishlaysiz. Hammasi oddiy, ammo bu bozorni to'g'ri tushunganlargina ochko'z treyderlar hisobidan juda ko'p pul ishlashi mumkin. Binariy opsionlarning ma'nosi nima? Binariy opsionlarning obrosi har doim yomon bo'lgan. U qora idoralar tomonidan katta zarar ko'rgan. Bir paytlar shunga o'xshash sxemalar Forexga jiddiy zarar yetkazdi. Bu hali ham ko'plab yangi treyderlar tomonidan katta shubha bilan qabul qilinmoqda. Buning uchun biz ba'zi bir noxush idoralar bozordan tashqari ish uslublariga minnatdorchilik bildirishimiz kerak.
Binariy opsionlardan katta moliyaviy dunyoda boshlanish sifatida foydalaning. Agar Binariy Bookmaker kompaniyasi sizga havoda savdo qilishga imkon bersa, bu juda yaxshi. Ammo agar siz ushbu havodan real pulni siqib chiqara olsangiz, aynan binariy opsionlar asosida siz texnik va fundamental tahlillarni ahamiyatini tushunasiz. Uni qanday qo'llashni o'rganasiz. Binariy opsionlardan pul olib, tajriba pog'onasidan yuqoriga ko'tarilasiz. Buning uchun biz ularga doimo minnatdor bo'lganmiz. Ajablanarlisi shundaki, narx bir xil. Binariy opsionlarga tikish, forex savdolari yoki Chicago fond birjasidagi futureslar. Ushbu holatning barchasida grafik sizning monitoringizda bir xil bo'ladi. Faqatgina farq monetizatsiya usuli hisoblanadi. Bu tabiiy va hatto oddiy jarayon. Birinchi bosqichdan pul yo'qotganingizdan keyin birpas soyisiz, o'ylaysiz va oddiy savollar berishni boshlaysiz. Jadval nima? Narx qayerdan keladi? Unga nima ta'sir qiladi? Dollar nima? Uni kim chiqaradi? Fed nima? FRS va shunga o'xshash yuzlab savollar. Kelajakda davom etadigan savdo sayohatingizni mana shunday boshlaysiz. Binariy opsion bookmakerlarini shunday qabul qilishingizni istayman, chunki men o'zim va do'stlarim ham ularni doim to'g'ri ma'noda qabul qilishgan. Haqiqiy professional savdoga birinchi qadam sifatida va birinchi pulga albatta. Binariy opsionlarning ijobiy va salbiy tomonlari, plus va minuslari. Afzalliklar haqida. Boshlash uchun $10 yetarli. Juda soddalashtirilgan ro'yxatga olish. Aniq foiz to'lovlari. Forex kabi spread yo'q. G'olib bo'lish uchun 1 pip yetarli. Xaridorlar yoki sotuvchilar yo'q. Shuning uchun yuzlab aktivlar har doim mavjud. Hujjatlardan faqat pasportni skaneri kerak xolos. Hisobni to'ldirish xohlaganingizcha. Soliqlar ixtiyoriy. Hech kim ularni to'lamaydi aslida. Binariy opsion aqlli odam uchun moliya bozoriga orqa eshikdan kirish uchun ajoyib vosita. Tor fikrli odamlar uchun bu shunchaki pulni yo'qotishning yana bir oson usuli. Kamchiliklar haqida. Ba'zi kompaniyalar hanuzgacha odamlarni soddaligidan foydalanib, aqlga sig'maydigan reklama va kulgili va'dalar bilan aholidan pul undirishga urinishmoqda. Hali ham firibgar idoralar mavjud. YouTube va Telegram firibgar treyderlar va signalchilar bilan to'lgan. Binariy opsionlarning dunyodagi huquqiy maqomi hali ham so'roq ostida. Bir joyda ular tan olingan, boshqa joyda esa yo'q. Xo'sh, binariy opsionlarni boshlash kerakmi o'zi? Bu sizga bog'liq. Agar siz ularning biznes mohiyatini tushunsangiz, binariy opsionlar kompaniyalaridan katta miqdorda pul olishingiz mumkin. Lekin buning uchun siz oldin buni qanday qilishni o'rganishingiz kerak. Bu yerga kelganlarning sababi: kam ish haqqi, kreditlar, mashina yoki uy xohishi va tez pul haqida boshqa istaklar ro'yxati. Opsionlar sizni bir soniyada chaynab tashlaydi. Ular aynan shundaylar uchun yaratilgan. Binariy opsionlar sanoati pulga to'lgan, ammo xotirjam bo'ling. Aqlli ishlasangiz, siz ham xohlagancha olishingiz mumkin. Xo'sh, siz muntazam ravishda pul olib ketishga imkon beradigan juda qiyin yo'lda tayyormisiz? Qaror qabul qilishingiz kerak. Xo'sh, siz muntazam ravishda pul olib kelishga imkon beradigan juda qiyin yo'lga tayyormisiz? Qaror qabul qilishingiz kerak. Binariy opsionlar qonuniymi? Qisqacha aytganda, Yevropa ittifoqida binariy opsionni derivativ moliyaviy vosita sifatida qonuniy tartibga solish haqida qaror qabul qilingan. Darhaqiqat, 2018 yilda Buyuk Britaniyada Gaming Commission'ning binariy opsionlari FCA nazorati ostiga o'tdi va nihoyat ular moliyaviy vosita sifatida tan olindi va katta depozitlarga ega professional treyderlarga ruxsat berildi. Biroq hozirgi kunga qadar ko'plab Yevropa ittifoqi mamlakatlarida binariy opsionlar qimor stavkalari deb hisoblanadi. Xuddi hozirda kriptovalyutalarda bo'lgani kabi. SIC va FCA kabi hukumat regulyatorlari o'tgan yillar davomida bozorni ancha tozalab tashlashdi va deyarli hech qanday aniq firibgarlar qolmadi. Oxir-oqibat binariy opsionlar sanoati tozalandi va yangilandi. Bizga faqat to'lovlar kafolati va bizni ushbu bozor ishtirokchilari sifatida himoya qilishlari kerak. Shunday qilib, qisqacha xulosa chiqardik. Ushbu sohada hushyor qaray olgan odam albatta bu imkoniyatlardan foydalanib, binariy opsionlar orqali pul ishlay oladi. Ochko'z odam bu yerda ertami kechmi pulini qoldirishi turgan gap. Keyingi videoda siz binariy opsion yoki forex, forex va binariy opsion o'rtasidagi farq nima? Binariy opsionning ijobiy va salbiy tomonlari, forexning ijobiy va salbiy tomonlari. Binariy yoki forex qaysi birini tanlash? Binaridan forexga va forexdan binariga degan savollarni suvini siqamiz. Bugungi tema bo'yicha savollar bo'lsa, uyalmaymiz, kommentarlarda yozamiz. Kutib qolaman do'stlar. Videoni tavsifida sizga yana ham oson bo'lsin deb time kodlar qoldirganman. Yana bitta narsa, har bitta videomda subtitr bor. Bu yana ham sizga qulaylik bo'lishi uchun aytaman. Telegram, Instagram, VK, Одноклассники, Twitter va hamma kerakli ma'lumotlar video tavsifida bo'ladi. Klass, podpiska va albatta qo'ng'iroqchani bosib qo'yish esingizdan chiqmasin. Keyingi videoda kutaman sizni, o'tkazib yubormang. Diqqatingiz uchun sizga katta rahmat. Sizlar bilan Tado bo'ldi.